Prezidentimizning 2025-yilda chiqargan farmoniga asosan mahallalarda tadbirkorlar bilan uchrashuv tashkil qilishimiz kerak. Bugun uchrashuvimiz Go'zal mahallasida ekan. Shu yuzasidan o'sha bank tomonidan chiqarilayotgan kreditlar, bank mahsulotlari bo'yicha qisqa vaqtlarimiz tanishtirib o'taman. Birinchi loyihamiz biznesga birinchi ko'mak loyihamiz, biznesga birinchi qadam loyihamiz bor. 48 oyga 25% dan 6 oy imtiyoz davri bilan. Undan tashqari mahalla loyihamiz bor. 5 yilga 2 yil imtiyoz davri bilan foiz stavkasi 25%. Undan tashqari agar oldin mahalla loyihasidan kredit olib turib yaxshi yopgan fuqarolar bo'ladigan bo'lsa, uni yuridik yatni ochirib 312 sonli qaroriga asosan tadbirkorlik qilish uchun